Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun siz bilan algebra darsida ko'rishib turganimdan xursandman. Demak, bugun algebra 7-sinf kursini birinchi ilk mavzusi bilan tanishamiz. Keling, avvalambor mavzu boshlashdan avval algebra so'zi haqida biroz siz bilan suhbatlashsak. Demak, algebra so'zi qanday kelib chiqqan? U kelib chiqish tarixi nimalarga taqaladi? Algebra so'zi vatandoshimiz, astronom, buyuk matematik, geograf Al-Xorazmiyga kelib taqaladi. Al-Xorazmiy 8-asrning oxiri, 9-asrning boshlarida yashab, ijod etgan. O'sha davrlarda dehqonchilik, hunarmandchilik, savdo-sotiq va boshqa sohalarni taraqqiy ettirish uchun fanlarning rivoji zarurati tug'ilgan va o'z davrining peshqadamlaridan bo'lgan algebra fanining asoschisi hisoblangan Muhammad al-Xorazmiy boshqa fanlarning rivojiga hissa qo'shganlar. Al-Xorazmiy o'zining aljabr va muqobala hisobi haqidagi kitobini aynan algebra fani uchun yozib qoldirganlar. Bu kitobda aljabr so'zi aynan algebra fanining tarjimasi hisoblanadi. Shu o'rinda yana bir ma'lumotni sizga eslatib o'taman. Muhammad al-Xorazmiy shunday deganlar: "Men bu kitobni vasiyatnoma tuzishda, mol taqsimlashda, adliya ishlarida, savdo-sotiqda va barcha bitimlarni tuzishda, yer o'lchashda, kanallar qazishda muhim deb hisoblayman." Demak, shunday ekan aziz bolajonlar, bu fanni mukammal o'rganish uchun sizdan qunt va bilim talab qilinadi. Bugungi ilk mavzuyimizni boshlaymiz. Mavzuyimiz sonli ifodalar mavzusi. Demak, shu o'rinda bir savol: sonli ifodalar qanday ifodalar edi? Sonli ifoda sonlardan tuzilib, amallar belgilari bilan birlashtiriladi. Demak, bu mana sonlardan tuzilgan va amallar belgilariga nimalar kiradi? Ko'paytirish, ayirish, bo'lish, qo'shish va hokazo misollarimiz, demak, sonli ifoda bo'la olar ekan. Shu o'rinda sizda yana bir savol tug'ilishi aniq. Sonli ifodaning javobi bizga nimani beradi? Sonli ifodaning qiymati, sonli ifodaning qiymati shu sonli ifodada ko'rsatilgan amallarni bajarish natijasida hosil bo'lgan songa aytilar ekan. Mana masalan, 2 ko'paytirilgan 5, ayiramiz 45 ni bo'lamiz minus 5 ga va qo'shishimiz kerak 37 ga. Mana shu ifodamizning natijasi 56, ana o'sha 56 son sonli ifodaning qiymatini berar ekan. Yana sizga bir ma'lumot: sonli ifoda bitta sondan ham iborat bo'lishi mumkin. Masalan, 54 minus 2.4, 2020, 1006 va hokazo. Sonlar ham sonli ifodalarga misol bo'la oladi. Unda sonli ifodaning qiymati aynan o'sha sonni o'zini belgilab berar ekan. Amallarni bajarish bosqichlari. Demak, bizda, siz bilasiz, 3ta bosqichdan iborat. 1-chi bosqich amallari mavjud, 2-chi bosqich amallari va 3-chi bosqich amallari mavjud. 1-chi bosqich amallarida, demak, biz qo'shish va ayirish amallarini bajarishimiz kerak. Keyingisi 2-chi bosqich amallarida ko'paytirish va bo'lish amallarini bajarishimiz kerak. 3-chi bosqich amallarida esa biz qavslar va darajalar, ildizlar, modullar va shu kabi amallarimiz 3-chi bosqichli amallarga kiradi. Demak, bu bizga nima uchun kerak? Ana endi keyingi ma'lumotimiz. Sonli ifodalar, ya'ni sonli ifodalarimizda tengliklar mavjud. Barobar belgisi bilan ko'rsatilgan 2ta sonli ifoda sonli tenglikni tashkil qiladi. Agar tenglikning chap va o'ng qismlari qiymatlari bir xil sonda ifodalansa, ana bu tengligimiz to'g'ri tenglik deyilar ekan.
Misol uchun, demak bunda tenglik to'g'rimi deyilgan savol. 12.5 dan ayiramiz 4.1 ni. Bo'lamiz 4 ga. Barobar 1.7 ni qo'shamiz 0.4 ga. Bunday ko'rinishdagi misollarni yechish uchun tepadan pastga qarab, ya'ni tenglama ko'rinishida ishlash maqsadga muvofiq bo'ladi. Demak, bunda 12.5 dan ayiramiz 4.1 ni 8.4 hosil bo'ldi. Taqsim 4. Tengliğimiz 1.7 ga qo'shdik, 0.4 ni 2.1 hosil bo'ldi. Kasr chizig'imiz bizga bo'lish belgisini anglatgani uchun 8.4 ni 4 ga bo'ldik, 2.1. Bo'lmiz teng bo'ldi 2.1 ga. Demak, to'g'ri tenglik hosil bo'ldi. Chap va o'ng tomondagi qiymatlarimiz bir xil va bu ko'rinish to'g'ri tenglik deb nomlanadi. Ana endi shu o'rinda sizda albatta savol. Unda noto'g'ri tenglik qanday? Noto'g'ri tenglikni keling bir ko'rib chiqaylik. 20 qo'shilgan 5 ko'paytirilgan 10. Qo'shamiz 4 ko'paytirilgan 12 tenglimiz 22 ni 2 ga bo'lib 11 ga ko'paytirilganiga. Qani, buni bir tekshirib ko'raylikchi. Demak, chap tomonda 20 ni qo'shamiz 5 kere 10 50, qo'shamiz 4 kere 12 48 tengladik. 22 ni 2 ga bo'ldik 11, 11 ni ko'paytirdik 11 ga. Natija demek chap tomondagi qiymatimiz 118 ga teng bo'ldi. O'ng tomoni 121 ga. Demek bu noto'g'ri tenglik ekan. Tushunib oldingizmi? Tushunib olgan bo'lsangiz, ana endi siz uchun eslatma. Diqqat bilan tinglang va imkon boricha qoida daftaringizga yozib borishni unutmang. Agar ifodada qavslar bo'lsa, u holda avval 3-chi bosqich amallar, keyin 2-chi bosqich amallar va nihoyat 1-chi bosqich amallar bajariladi. Shu bilan birga bir xil bosqich amallar ular qanday tartibda yozilgan bo'lsa, xuddi shu tartibda bajariladi. Keling buni bir misolda ko'rib chiqaylik. Demak, bizga berildi misol. 3 ko'paytirilgan 5 ning kvadrati ko'paytirilgan 4 ayiramiz 55 bo'lingan 11 qo'shilgan 7. Demak, qoida bo'yicha 1-3 bosqich amallari, ya'ni bizda daraja bor, mana 5 ning kvadrati. 3 ni o'zini yozib oldik. 3-chi bosqich amalini bajardik. 5 ning kvadrati 25 va qo'shamiz, ko'paytiramiz 4 ga, ayiramiz 55 ni. 2-chi bosqichga o'tishni boshladik. 55 ni 11 ga bo'ldik. 5 qo'shdik 7 ni. Ana undan keyin ko'paytirish ishlarini bajarib 300 ni hosil qilamiz. Ayiramiz 5 ni, qo'shamiz 7 ni va natijamiz 302 hosil bo'lar ekan. Keyingi qoidamiz. Agar ifodada qavslar bo'lsa, u holda avval qavs ichidagi sonlar ustida barcha amallar bajariladi. So'ngra esa qolgan barcha amallar bajarilib, bunda qavs ichidagi va undan tashqaridagi barcha amallar 1-bandda ko'rsatilgan tartibda bajarilishi keltirib o'tilgan. Keling buni darslikning 2-raqamli topshirig'idagi 4-misolda ko'rib chiqaylik. Demak, ifodani qiymatini toping. Ifodamiz berilgan. Ifodalarimiz qavslardan iborat. Minus, plus va bo'lish. Ya'ni qo'shish amali, ayirish amali, bo'lish amali va qavslardan iborat. Demak, bu 3-chala bosqichimiz ham bu yerda mujassam. Demak, qoidamiz bo'yicha 1-3 bosqich amallarini, qavslarni ichini bajarib olishimiz kerak va undan keyin 2-chi bosqich amali bo'lishni bajarishimiz kerak va keyingi bosqichlarni amalga oshirishimiz kerak. Demak, shunday ekan, qavsni bajarish uchun o'nlik kasrni oddiy kasr ko'rinishida 2.7 ko'rinishiga keltirib oldik. Ayirdik. 5dan 1 ni 10dan 2 ko'rinishiga maqsad buni bir xil maxrajga keltirish. Bo'lamiz. Demak, 2dan 1 ni 10dan 5 qo'shdik 4.5 ko'rinishiga keltirdik. Barobar qavsni ichini bajarganimizda 2.5 hosil bo'ldi. Bo'lishimiz kerak, 2-chi qavsimizda yig'indini bajarganimizda 4.10 hosil bo'ldi. Bilingki, 4.10 bizga 5 ni beradi va 2.5 ni 5 ga bo'ladigan bo'lsak, 0.5 javobga erishamiz. Yozib oldingizmi? Albatta, bularni hammasini siz daftaringizga yozishni unutmang. Chunki mustaqil bajarish uchun beriladigan topshiriqlarda aynan siz
ana o'sha qoidalardan foydalanasiz. Demek shunday ekan, keyingi bosqichimiz. Agar kasrning qiymati hisoblanadigan bo'lsa, sonli ifodamiz kasrda berilgan bo'lsa deyilmoqda. U holda kasrning suratidagi va mahrajidagi amallar bajariladi, so'ngra birinchi natija ikkinchisiga bo'linadi. Ya'ni bunda aytilmoqchiki, kasr chizig'imiz bo'lish degani. Demak, keling siz bilan 8-chi raqamdagi misolni ko'rib chiqaylik. Unda joylashgan 4-chi misolimiz amallarni bajaring deyilgan. Demak, qarang. 5.7 dan 1 ayirishimiz kerak. 7 dan 1 ko'paytirilgan 1.4 dan 3 qo'shamiz 4 dan 1 ga. Tenglaymiz. 5.7 dan 1 dan ayiramiz. Demak, qavsni ichini bajarib olganimizda 1.4 dan 3 ga 4 dan 1 ni o'zini qo'shganimizda 1.4 dan 4 hosil bo'ldi. Va natijamiz 5.7 dan 1 dan ayirdik. 7 dan 1 ko'paytirilgan 2 ni. 2 qayerdan keldi? Mana bu yerda 1.4 dan 4 bizga 2 ni berar edi. Va natijamiz bizda 7 dan 36, ya'ni 7 ni 5 ga ko'paytirib 1 ga qo'shdik, noto'g'ri kasrga keltirdik, ayirdik. Mana bu ko'paytmani 7 dan 2. Va natijamiz 7 dan 34. Ana endi 34 ni biz 7 ga bo'lishimiz kerak. Va bu bizda 4.7 dan 6 hosil bo'lar ekan. Tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Keling siz bilan 9-chi misolni, ikkinchisini ko'rib chiqamiz. Amallarni bajaring deyilgan. Bunda keling siz bilan ko'rib chiqaylik. 4.2 ni bo'lamiz 6 ga. Ayiramiz 3.3 dan 1 ko'paytirilgan 0.10 dan 3. Kasr chiziq bo'lish 7.10 dan 5 bo'lingan 0.10 dan 5 ga. Demak, suratini bajarib oldik. Bizda minus 0.10 dan 3 hosil bo'ldi. Mahrajini bajarib oldik, 15 hosil bo'ldi. Va bularning nisbati bizda minus 0.100 dan 2 ga teng ekan. Agar ifodada qavslar ichida boshqa qavslar bo'lsa, u holda avval eng ichkaridagi qavslar ichidagi amallar bajariladi. Keling buni bu misolda ko'rib chiqaylik. Mana bizda qavslar ichida qavslar. Demak, birinchi qavs ichidagi amallarni bajarib o'tishimiz kerak bo'ladi. Bunda 240 bo'ldik. Qavsimizning ichi, demak 24 qo'shilgan va mana bu ichkaridagi qavsimizning ichi minus 4 qo'shilgan 10. Va qavsni yopdik, minus 3 hosil bo'ldi. Va bizda bu hisoblashlarni bajarganimizda 5 hosil bo'ldi. Buni birma-bir tushuntirib o'tishga hojat yo'q, chunki biz bu yerda qoidalarni qanday qo'llashni o'rganib olishimiz kerak. Lekin misollarni bajarish tartibini siz juda ham yaxshi bilasiz. Keling endi modulli ifodalarda qanday bo'ladi? Modulimiz ham bizda qanday bosqichga kiradi? 3-chi bosqichga kiradi. Bunda demak minus 8.10 dan 5 modul ichida qo'shishimiz kerak 1.5 ga. Bo'lamiz. Minus 82 ayrilgan 3 ko'paytirilgan 6 imiz modulda. Modulda mana bu yerda ekraningizda berilgan modul degani koordinatalar boshidan o'sha songacha bo'lgan masofa, ya'ni moduldan musbat son chiqadi. 8.10 dan 5 birlikka teng, ya'ni minus 8.5 dan 8.5 ni o'zi chiqadi, 18 dan esa 18 ning o'zi chiqadi. Va bu hisoblashlarni bajarsak, bizda minus 0.10 dan 1. Demak, maqsad nima? Birinchi modulni bajarib olib, ana undan keyin qolgan amallarni bajarishimiz kerak. Sizga tushunarli bo'ldimi? Misollarimiz. Mustaqil bajarish uchun topshiriqlarni olamiz. Darslikning 9-chi sahifasida joylashgan 1-chi, 3-chi, 5-chi, 7-chi topshiriqlarni bajarish. Sizga bugungi darsimiz manzur bo'lgan bo'lsa, bugungi darsni yakunlaymiz. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr. Salomat bo'ling.